o'zbekiston hududida qirg'izistonning ikki yuz vagoni qamalib qolgani haqida qirg'iziston parlamentining beshinchi sentyabr kungi yig'ilishida otamakon fraksiyasi deputati abdumuxtor mamatov gapirdi qirg'iziston parlamenti deputati vagonlarning o'zga davlat hududida to'xtatib qo'yilish sabablari ochiqlanishi kerak degan talabni parlament majlisi muhokamasiga qo'ydi bugun bu borada qirg'iziston hukumati nima ish qiladi qachon bu vagonlarga yuklangan tovarlar qirg'iziston hududiga yetib keladi qirg'iziston tashqi ishlar vazirligi bu haqda nega hech narsa bilmaydi qirg'iziston temir yo'l idorasi ham bu haqida hech narsa bilmaydi ikki yuz vagonga ortilgan yuk qo'shni mamlakatda qamalib yotgani bois narx navo ko'tarilib ketdi ayniqsa benzin narxi ko'tarildi deb ta'kidlagan deputat masalani hukumat oldiga ko'ndalang qo'yish lozimligini ta'kidladi abdumuxtor mamatov qirg'iziston temir yo'l idorasi rahbarlarini o'zbekistonga borib vagonlarni qamaldan qutqarishga chorladi qirg'iziston temir yo'l idorasi rahbarlari o'sha yoqqa borib muammoni yechishlari shart ular to muammo yechilmaguncha o'sha yoqda kunni tunga ulab yotishlari zarur dedi deputat deputatning bu chaqirig'idan keyin qirg'iziston neft treyderlari uyushmasi prezidenti meded kerimqulov matbuot anjumani o'tkazib o'zbekiston hududida qamalib qolgan vagonlar bois mamlakat yoqilg'i bozori katta zarar ko'rayotganiga e'tibor qaratdi karimkulovga ko'ra chegaralarni ochish masalasi yaqin orada hal bo'lmasa yonilg'ining yetishmasligi bois qirg'iziston janubida jiddiy iqtisodiy bohron kelib chiqishi mumkin ozodlik muxbiri o'zbekistonda turib qolayotgan qirg'izistonga oid vagonlar masalasida o'zbekiston temir yo'llari idorasi bilan bog'landi o'zini rahbar o'rinbosari deya tanishtirgan mulozim qirg'izistonga oid ikki yuzta vagonning turib qolgani borasidagi ma'lumotni tasdiqlagan holda tafsilotlarni ochiqlamadi mulozimning bilvosita e'tirof qilishicha o'zbekiston mustaqilligi arafasida temir yo'llardagi ba'zi qatnov yo'nalishlari vaqticha bekitilgan va bu holat qo'shni davlatlarga oid vagonlarning turib qolishiga asos bo'lgan o'zbekiston hududida tojikiston va qirg'izistonga oid vagonlarning turli sabablarga ko'ra turib qolishi ko'p kuzatilgan shu yil boshida o'zbek qirg'iz chegarasi to'planib qolgan qirg'izistonga tegishli vagonlar soni e yetti yuztaga yetgan edi joriy yilning yigirma beshinchi yanvarida o'zbekistonning o'zbek qirg'iz chegarasini bir tomonlama yopib qo'ygani bois to'planib qolgan yetti yuzta vagonni qamaldan chiqarish masalasi hukumatlar darajasida ko'rilgandan keyin yechim topgan edi yil boshida poyezdlarning to'planib qolishi so'xda mahalliy aholi va qirg'iziston chegarachilari o'rtasida mojaro chiqqani bois izohlangan bo'lsa yigirmanchi avgustdan beri to'planib qolgan vagonlar masalasini o'zbekiston mustaqillik bayrami oldidan ko'rilgan xavfsizlik choralari bilan bog'lashmoqda bugungi kunda qirg'izistonning o'zbekiston chegarasida o'tadigan uchta temir yo'l stansiyasi bor bular qizil qiya temir yo'l qora suv temir yo'l va shamoldisoy temir yo'l stansiyalari bo'lib ularning uchalasini ham yigirmanchi avgustdan beri yopiq turgani aytilmoqda